Men havoni ifloslamayman. Ko'rsataman nima havoni ifloslayotganini. Ana zavodlar havoni ifloslayapti. Odamlar, tandirlarda ayb yo'q. Qachon tushunasizlar axir? Toshkent havosi ifloslanishiga mening nima aloqam bor? Men ozodman! Ura! Yomg'ir yog'di! Og'izda qoladigan eng mazali taom tayyorlash. Ikki xil rangli tandirimizni tavsiya etamiz. Shu tandirimizni sizlarga обзор qilib ko'rsatib beramiz. Tandirimizni набор ini ichida six, cho'li va xokondozlari bo'ladi. O'zini gulli, chiroyli крышка si bo'ladi. Tandir go'sht, tandir steklar qilaman desangiz, нержавейка dan bo'lgan набор imiz bor. Go'shtlarni mazza qilib qo'ysangiz bo'ladi. Mana shu ko'k narsani tushunishmayapti, kulni ustini yopagani bo'ladi. Qo'lingiz kuyib qolmasligi uchun. Bu tandir gazda, o'tinda ishlagani uchun ichiga горелка larni qo'yib qo'yganmiz. 70 ta somsa, 10 ta nonlarni bemalol qo'ysangiz bo'ladi. Tandirimiz o'ta zamonaviy bo'lib, kulini bemalol pastidan olib to'kib olsangiz bo'ladi. Tandirimizni 4 ta baloni bor. Joyini o'zgartirib, mazza qilib ishlatib yursanglar bo'ladi. Viloyatga olib opa-singillar hech xavotir olmanglar. O'zimizga tanlov mehr bersa, sizlarniki ham xuddi shunaqa qilib zarlarga o'rab chiqaramiz. Bilaman, hammaga narxi qiziq, narxini bilmoqchi bo'lsangiz, kommentariyada plyus belgisini qoldiring, narxini albatta yozib yuboramiz. Ja bo'lmasa, pastda telefon raqamida turibdi, bemalol murojaat qiling. Xudo xohlasa, ishlatishni o'rgatib qo'yamiz. Mana shu tandir sizga yoqqan bo'lsa, bitta layk bosib qo'ying, niyat qilib, Xudo xohlasa, sizga ham olib borib beramiz.